Televizyon, ijtimoiy hayotimizning yaqqol ko'zgusidir. Unda tariximiz, bugunimiz hamda kelajagimiz aks etadi. Mana bugungi navbatdagi ko'rsatuvimizda mana shu televizyon xususida va uni hozirgi texnik holati va bu holatga qanday yetib kelganligi haqida suhbatlashsak. Demak, albatta ustoz, bugun O'zbekiston televiziyasining 65 yilligiga bag'ishlangan ko'rsatuvimiz davomida efir orti ijodkorlari, ya'ni muhandislar hamda injenerlar haqida bevosita suhbatlashamiz. Yulduzxon, mana shu to'g'risimizni gapiradigan bo'lsak, ko'pchilik odamlarda televiziya to'g'risida tasavvur bo'lganda, televiziyani hammasini bir deb tushunishadi. Lekin televiziyani asosan ikki qovoqdan iborat. Birinchisi ijodkorlar, bu televiziya direksiyasi. İkincisi televiziyonun markazıdır dedik aldılar. Bu markazda işlediğerler, siz etkeninizde bütün şu mühendisler, montaj ustaları, teknikler, hepsi ben bu avaz rejissorları, hatta ki avval operatörleri şöyle karardı telemarkazga. Şunun için Ali Bırkırlı söyledi ki, palancın tanesimizi, biz telemarkazı hepsi buradan alakadım olmayız ki. Telemarkazdaki şu bir vasıta montaj kılıcı adamlar buradan. Yok ki, telemarkazdagi kino operatör, teleoperatörler bilan tanış bo'lgan bo'lishimiz mumkin. Biz kelgan paytimizda mana o'sha texniklarning eng ustozlari Zoyit akam, endi hozir familiyalarini xotiramda Zoyit akam bordilar. Bir jo'raka, chorakam deyishardi. Eng katta televiziyaga ko'p hissa qo'shgan texnik ustozlardan bu Hamidulla aka naziri bo'lindi. Juda ham haligi fidoilar. Keyin mana Abdujalil akam rahmatli to'lagan televiziyani o'shaligi dastlabki paytlaridan o'sha quvvatga kiritib, o'sha boshqa yo'ldan texnikalarni olib kelishda ishtirok etgan Abdujalilga to'laganim bo'ladi. Rangli televiziyani paydo bo'lishi 72 yilda. Bunda haligi texnik Davud aka Turg'un. Mana u telemarkaz tomonidan harakat qilgan bo'lsa, rejissura tomonlaridan Abduhalil Egamberdiy rejissorimiz, Abduhalil aka bizning ustozimiz. Bizani birinchi qo'llarimizdan yetarli televiziyaga olib kirgan odam shu odam. Shular haligi birgalikda o'qib kelishgan Moskvada, keyin o'sha rangli televiziyani bizga tashkil qilishgan. Demak, texnik xodimlar teleko'rsatuvlarning sifatli chiqishida eng katta xizmatlarini qiluvchi o'sha videokameralar, telekameralarning sifatiga javob berib, bevosita o'sha operatorlarning qo'liga telekameralarni soz holatda chiroyli ko'rsatuv yarata olish qobiliyatiga ega tarzda qilib, o'sha syomkalarga, tasvirga olish jarayonlariga tayyorlab berishgan. Albatta, bu siz ko'rsatuvlar suratga olishi qiyin bo'lgan. Mana sizga aytsam, Yulduzxon, masalan, ko'rsatuvning sifati bor. Masalan, bir paytlarda qarasangiz, ovoz yaxshi eshitilmaydi yoki tasvir yomon chiqadi. Bular hammasi o'sha texnik xodimlar o'sha paytdagi ba'zi bir kamchiliklardan yoki bemasuliyatlikdan bo'lgan o'sha texnik xodimlarning yana hammasi. Shulardan shuning uchun bularda juda katta mas'uliyat bo'lishi kerak. Mana ba'zida ko'rasiz, gapirayotgan odamni gapi eshitilmaydi, musiqa ko'tarilib ketib qoladi. Siz quloqingiz mana nima deyapti bu? O'shani o'zini hammasini balansirovkalarini keltirib, ularni o'zini mutaxassislar bor. Keyinchalik mana texnika rivojlangandan keyin, o'sha har bir imkoniyatlarimiz ochila boshlagandan keyin, mana bu mana shu 80-yinchi yillardan boshlab o'sha ovoz texnika anaqalari imkoniyatlari kengayib bordi. Oynai jahonga uzatilayotgan har bir ko'rsatuvning sifatli bo'lishida kadr orti mehnatkashlarining ham hissasi katta. Ijodiy guruhga har tomonlama soz texnikalarni yetkazib berish, ularni sifatli kameralar bilan ta'minlash ijodkorlar uchun tasvirga olish jarayonlarini yanada osonroq kechishini ta'minlaydi. Bugungi suhbatdoshlarimiz yillar davomida televiziya texnikalarining sozligini ta'minlovchi insonlardir. 1975 yil taxmin noyabr oylari. Kelganman. 46 yil bo'ldi. Bu paytda texnikalar kadr deyilardi. Kadr 1, kadr 3. Har bitta apparatimiz 1 tonnada. Lentalari 16 kilo, 20 kilo bo'lgan. O'shalarda efir berardim. Keyin efir o'zlashtirganimdan keyin yangi ishchilar kelgandan keyin meni ta'mirlash bo'limiga taklif qilishdi. Texnikani ta'mirlash bo'yicha mutaxassis bo'lib Moskvada 80-yinchi yil 3 oy o'qib kelganman. Men mustaqillikdan buyog'iga optika, ya'ni obyektiv, kameraning ko'zi deyiladi. Shuni kelib
Gollandiyadan kelib bir hafta o'rgatib ketishdi. Bir yildan keyin o'tga taklif qilishdi, o'tdi borman, sertifikatini olib keldim. Qul talant dedi, iqtidor dedim. Uzoq o'tirish kerak, juda ham ixtiyotkorlik, sabr, mayda ish, sabr kerak, uncha-muncha odam asab ko'tarmaydi. Ko'z nuri birinchidan. İhtiyatkarlığımla işliyimizdi. Arzımegen narsaki korkken işi sınıp geçiş, uçup geçiş hiç yapamaz. Geçip, onu yana uz halıge apki günçe anca vakti gereği. Rakamları var uzu. Masafali, mesela 14 beraber deydi, Rusçası 14 kratni, 16. Hatta o şu an futbol stadyonu koyduğun katta. Abi ihti bileniyem. Teknik nazarete utkızıp duramız. Açıp, içini malların tozalab, moylab, ixtiyotkorlik bilan shu paytgacha ishlab kelyapmiz. Kuniga bittadan obyektiv qo'limdan o'tkazaman. Kamerani asosan nimalar ko'proq ishdan chiqadi? Kamerani ko'proq ishdan chiqadigani yurg'izadigan, masalan, tasvir olib kanda oldiga yaqin uzoqlashtiradigan nimalari bor, shular ko'proq ishqalanish hisobiga ishdan chiqadi. Ba'zilar shunaqa yonidan siqilib ezilib keladim. Ularni imkon darajasida qilib beramiz, bo'lmasa buyurtma orqali o'sha kerakli qism olib kelib. Texnikani sozligi ko'rsatuvda qanchalik ahamiyatli? Juda ham katta ahamiyat. Tonaligi hammasi shunga moslangan. O'sha vaqt-vaqti buni nazorat qilib turish kerak texnika. O'sha masalan ko'chada tasvirga oluvchi texnikalar bir yilda ikki marta nazoratdan o'tiladi. Ya'ni yozgi nazorat qishkisi, ya'ni issiqqa chiqishdan oldin bir qara beriladi, keyin sovuqqa kirishga yana bir qara beriladi. Studiyadagi texnikalar bir yilda bir marta. Kamerani ta'mirlovchi inson kim bilan uzluksiz aloqada bo'lib ishlaydi? Kamerani ta'mirlovchi masalan tasvirga ko'chaga chiqadigan kameralarni o'sha brigadalari bor. Ya'ni tasvirga kamerani jo'natayotgan mutaxassislar, brigadalari. O'shani bizga murojaat qiladi. Men bir kameramiz kamchiligi operator yetadi. Operator gapini bizga yetkazishadi. Men kamerani nosozlik bu joyida ko'rib berasin deb yoki o'sha bo'limdagilar menga olib chiqishadi. Mashini ko'rib bering. Men kamchiliklarni yetishadi. Operator bilan ishlagan. Asosan operator buni. Sizni sohangizdan qanaqangi xususiyatlar o'zingizga ko'chdi? Mana kuchli diqqat ko'chgan bo'lishi mumkin. Sabrlini talab qiladi. Shu sabrga ko'nikib ketgan. Yoshligimda uncha sabrim yo'q edi mana. Shu soy kasbga o'tganimdan keyin sabrli bo'lishga. Yanachi. Diqqat. Inna. Izlanish, e'tibor, yengilikdan xabardor bo'lish. Ana hamma ham ketish juda qiyin. Menga sabr kerak. Ozgina o'quv ham kerak. Keyin iste'dod ham kerak. Qo'l kelishi kerak. Qo'l kimlarnidir qo'li qovushmaydi. Masalan, eslash qobiliyati yaxshi bo'lsa, qo'lda qiladigan ish qo'polroq.
Yani bazılarının işi joyda bilsa, eslab qolish nimalari sal susrab bo'ladi. Juda ham keyinlari yuqtirib ketish qiyin. Bir yil, ikki yil olib ketadi degan ishonamiz. Qaysi fanlarni ko'proq bilish kerak bo'lasiz? Endi bu fizikaga taalluqli narsa-da aslida. Bu kasbimda faxrlanaman. Hamma tanish bilishlar qanaqa qilib asabinchi deydi, qanaqa qilib sidisan deb savol berishadi. Ama Allah'tan bir yana. Ne kelim sabırlı bo'lish, yoshlarga o'rgatishga harakat qilamiz. Hozirda meni shogirdim bor, yaxshi. Qo'li kelib qoldi. Video kamera qismlari qanchalik soz holatda bo'lsa, operator ijodiy jarayonda qiynalmaydi. Video kameralarning ma'lum vazni va og'irligini ko'tarishi bilan birga, tasvirning sifatli bo'lishini ham ta'minlovchi shtativlar ba'zan ishdan chiqadigan holatlar uchraydi. Ilgari hajman katta va juda og'ir telekameralarning shtativlarini, bugun esa sifatni ta'minlovchi kamera shtativlarini soz holatga keltirib, dasturlar sifatiga o'z hissasini qo'shayotgan yana bir qahramonimiz fikrlarini biz bilan bo'lishdilar. Birinchi kelgan yilim 1970-yil. Oldingi hozirgi telefilm joyiga kelganman. Shu yerda ishimni kinodan boshlaganman. Kinoda 30 yil ishladim. 2000 yil shtativlarni ta'mirlash sohasida ishlab kelganman. Meni 2000 yil Gollandiyadan kelib o'qitdi. Shu sohada hozir 20 yildan beri ishlab kelib turman. 21 yildan beri ishlab turibman. Asosan nimalar ishdan chiqadi shtativi? Shtativi asosan galobkasi ishdan chiqadi. Ruchkalari bor. Gorizontalni, vertikalni ruchkalari bor. Shular ko'p ishdan chiqadi, ko'p ishlaydi. Faqat gorizontalni, vertikaliga ishlaydi. Ushalar ko'p ishdan chiqadi, ushalarni ixtisos qismlarini o'zimiz yasab, o'zimiz qo'yamiz. Ular ko'pga boradi. Har bir ishda odamdan har xil qobiliyat talab qilinadi. Misol uchun, deylik, o'sha mana hozir optik muhandis ekanlar, ularda juda kuchli sabr bilan diqqat kerak bo'lar ekan, ko'z nur bilan bitta-bitta ishlar ekan. Sizning ishingizda nima talab qilinadi? Diqqat bilan, e'tibor bilan ishlanadi. Agarda uni achkisiz yo'lmasam, e'tiborsiz ishlansa, u ko'pga bormaydi-da. Mutbetga chiqqanda ishdan chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun ularni tekshirib e'tiborga olib, lekin beramiz deb tuzatib, o'z bo'lki kelganiga tekshirib oladi. Tekshirib olib kamerada ishlayotganda kamera ag'anab ketishi mumkin. Nosozligi bo'lsa, oyog'i noto'g'ri bo'lsa, ag'darilib ketishi mumkin. Misol uchun kamera 12 kilo bo'lsa, bizga bir 15 kilo, 20 kiloga mo'ljallab, o'shani siqadigan qismini mahkamlab qo'yamiz. O'shanga mo'ljallab qo'yamiz. Eng kerakli shuda, ko'p bo'lganda qishayib ketishi mumkin-da, sekin ketib qoladi. Shuning uchun bizga kamera 12 kilo bo'lsa, biz 20 kiloga mo'ljallab, o'shani to'g'rilab qo'yamiz. Mana kamera rivojlanib kelganda, Sony bo'lgan, unaqa bo'lgan, Betacam, shtativlar qanaqa rivojlangan? Birinchi shtativlar qanaqa bo'lgan? Birinchi shtativlar moyli shtativlar bo'lganda, studiyada ishlayotgan shtativlar hammasi moyli bo'lganda, keyin havoli bo'lgan. Endi biz havoli degani nasos bilan ishlardi. Yani hozirgi paytgacha bizda prujinali hamda havoli kelyapti. Teyi prujinali, usti havoli. Misol uchun bizda shtativni bo'shatsak, havoli tepasi ishlaydi. Qo'l bilan bossak, pastki prujinali ishlaydi. O'shaning hisobiga ko'pincha shtativlarni havoli qismini tepasini ishlatadi operatorlar. Bitta boshqacharoq, o'shanga qarab ham to'g'rilash oson qiyinligi bo'ladimi? Qanaqa shtativlar to'g'rilash osonroq deb o'ylaysiz? Endi hozircha bizaga kelgan shtativlar Vintin degan nomi bordi. O'shalarni qilish osonroqdi. Lekin studiyada turganlarni
bir haftaga boradi, bir tani qilishdi, tuzatish. Ochib hammasi yoyib, yana yig'ish kerak edi uni. Ancha qiyin u studiyaniki. Endi qo'lda ko'tarib yuradigan inisiativlar oson. Bugun charchab qolmayapsizmi? Bugun endi dam olargan vaqtingiz. Yo, endi. Agarda meni chaqirib qolsa, yarim soatda yetib kelaman-da. Menga neyaki shu yerda oshnonimni shu yerdan topaman-da. Boshqa joyda ishlamayman. Bitta shu yerda ishlayman. Agarda telefon qilsa, kechasi kunduzi menga farqi yo'q. Tayyorman, yetib kelaman-da, darroq qilib ishga tushirib ketaman-da. Ta'mirlash guruhi texnik bo'limning yuragi desak mubolag'a emas. Negaki, texnikalarning sozligi ijod qilishga qulay sharoit yaratadi. Navbatdagi suhbatdoshimiz ham ushbu guruhda uzoq yillardan buyon faoliyat olib boradi. Teli markazda ta'mirlash bo'limida ta'mirlovchi, elektronchi bo'lib ishlayman. Ushbu kasbga texnikaga qiziqishim meni shu maktab davrimdan boshlangan. Yoshligimda mendan katta akam to'ylarda usulitor qo'yardilar. To'ylarda usulitor qo'yardilar deb shu men qarashi boshqa qilib qilib yurgan paytimda, u paytda ham texnika juda katta bo'lardi, usulitorlar og'ir bo'lardi. Qo'limdan kelmas edi, chunki ko'tarishga kuchim yetmas edi. 8-sinfni bitirgandan keyin shu kollejga kirib, shu kollejni bitirdim deb hali diplomimda radio mexanik endi ruschalab yozilgan, endi shu paytda ruschalab yozilgan radio mexanik bitoy texnikalar, maishiy texnikani remont qilish bo'yicha usta deb aniq mexanik, radio mexanik deb yozilgan. Endi shunaqa bo'ldi-da, keyin shu bilan men Zangor ekran bo'lardi, ana BNS ko'chada o'sha yerda Zangor ekranga ishga kirdim. U yerda bir 3 yil ishladim. 2-3 yil ishladim-da. Shu bilan armiyaga borib keldim. Shu keyin shu 91-yilda endi meni pochchamla operator bo'lib ishlardi. Qudrat G'ulomov. O'sha Qudratga shu yerga ishga olib keldilar. Shu 91-yil mana avgust oyida, mana bu yil 30 yil bo'ladi shu yerda ishlayotganimga. Shundan buni meni TJKga ishga qabul qilishdi. O'shanda TJKda texnik bo'lib ta'mirlash guruhiga o'tishimdan oldin, misol uchun Etsu ta'mirlash guruhiga o'tishimi sababiki betagan o'sha Thomson kameralarimiz eskirgan. Shunaqa narsa bo'lganki, mana shu so'mki chiqqan paytimizda viloyatlarga o'sha safarlarga borilardi, so'mkilar borilganda kamera buzilib qolardi. Baribir usta bo'lganimdan keyin yonimda baribir texnika komandirovkaga ketayotganda bir kichkinagina idishda bir instrumentim bo'lardi o'zim. Kamera syomkaga borsam, hech qachon men buzilib qoldi deb kamerani qaytarib olib kelmayman. Iloji boricha o'sha yerda to'g'irlab, sozlab, yo buni to'g'irlab ketilardi. O'sha qanaqadir mexanizm buzilib qoladimi, yo bir kabel uzilib qoladimi, mikrofon bir narsa buzilib qoladimi, o'sha paytda qaysi viloyatga borsam, o'sha joyda o'zim to'g'irlab keturganman. Televideniyaning taraqqiy etishi telekameralarning bosqichma-bosqich rivojlanishi bilan uzviy bog'liq. Suratga olish sifatini turli rakurslarda amalga oshirish, ko'rsatuvlarga ijodan yondashib, ularni bezash, ularning bari telekameralarning imkoniyatlari orqali amalga oshiriladi. Ulardagi rivojlanish bosqichlarini kuzatgan suhbatdoshimizning navbatdagi fikrlari aynan shu haqida bo'ldi. Texnikalar endi o'sha paytda men ishga kirgan paytimda juda zo'r hisoblanardi o'sha eski bizga hozirgi eski bo'lib qolgan narsa eng oxirgi texnika deb hisoblanardi o'sha 91-yilda ishga kirgan paytimda ham eng oxirgi texnika, eng zo'ri deyilardi. Endi 91-yilda ishga kirganimizdagi ishlayotgan texnika lekin 80-yilli texnikalar edi. 80-yilda Moskvada olimpiada bo'lgan paytida o'sha paytda kelgan texnikalar keyin boshqa respublikalarga taqsimlangan bo'lgan. Shu o'shalardan kelgan betakam Thomson texnikamiz edi. Eng ilg'or, eng oldi kameralarimizda betakam Thomson bo'lgan. Betakam Thomson kamera 5ta betakam Thomson kamera bo'lardi. Keyin bittami yo ikkita KT 132 bo'lardi. Endi kamera televizionni KT
132 texnika bo'lardi. Endi u yaxshi ishlamas edi. Sozlanishi juda qiyin edi. Batareya ko'p yerdi u. Endi eng zo'ri shu Betacam Thomson kamera edi. 95-yil 5 ta Betacam SP kamera olindi. Endi u Betacam SP kameramizni u Betacam Thomsonni oldida juda ilg'or shu paytda viloyatlar chiqardi, boshqa respublikalar bor syomkalar qilib keldi. Televizyonun orqali bormagan joyim qolmagan. Shu komandirovkalar shu paytlarda bo'lardi, shu Moskvami, masalan, Kiyevmi, boshqa joylarga ham borib kelganman kamerani syomka orqali. Endi shu yerga borilganda, mana shu o'zimdan, mana shu Qozog'istonga ham boshqa yerga chiqqan paytimizda bizani texnika ularnikidan ancha yuqori bo'lardi. Betacam SP kameramiz ularda yo'q edi. Ular bizani kamerani ko'rib havas qilardi. Undan keyin digital Betacam kamera keldi, kasetali. Keyin DVCam kameramiz keldi. DVCam kameramizni u ham kasetaga yozadigan edi. Mana shu kasetalini oxirida kelgani, mana shu bizani Betacam SP dan keyingi Betacam SX kameramiz bo'ldi. Mana bizda profilaktikada bir haftada bir marta yoki ikki haftada bir marta buni profilaktikaga olib kelinardi, mexanizmi tozalanardi. Vaqtida profilaktika qilib, vaqtida qarab turilsa, o'sha 4000, 8000 soatgacha ishlardi mexanizm. Kundan kunga yangi texnika, yangi zamonaviy texnika bo'ldi. Toksan to'qqizinchi yildan keyin bu yerda ta'mirlash guruhi ochildi-da. Shundan keyin 99 yildan keyin telemarkazni ta'mirlash guruhiga o'tib, shu paytgacha ishlab kelyapman hozir ta'mirlash guruhida. Endi ta'mirlash guruhiga o'tganimiz sababki, shu texnikaga yaxshi tushunganim uchun, boshqaganim uchun o'zi texnikaga qiziqqan odamga buni farqi yo'q. Masalan, televizor to'g'irlaydimi, magnitofon to'g'irlaydimi, yoki kamera, video kamera to'g'irlaydimi, texnika bo'lsa bo'ldi. Xohlagan narsani odam o'rganib ketaveradi. Endi men bu aytmoqchi bo'layotgan gapimki, boshida mana Betacam Thomson bo'ldi, Betacam SP bo'ldi, Betacam SX bo'ldi, DVCam format bo'ldi. Kuniga texnika o'zgaradi, kuniga formatimiz o'rganadi. Mana masalan, hozirgi ommaviy ishlatayotgan, eng ko'p ishlatayotgan kameramiz mana Panasonic Full HD kameramizni ishlatadigan. Undan oldingi men bu DVCam formatimiz. Azizlar, bugun biz televizorning texnikalarini ta'mirlash guruhi faoliyati bilan tanishdik. Ijodiy guruhning texnikalari soz holatda bo'lsagina, ko'rsatuvlar sifatli ravishda tasvirga olinib, efir yuzini ko'radi. Fursatdan foydalanib, bunday mashaqqatli mehnatlarda ushbu jonkuyar insonlarga sog'lik hamda salomatlik tilaymiz. Ko'p biziladigani, mana shu kasetali kameralarda o'sha lenta protezi mexanizmi ishdan chiqardi. Bizda chang bo'ladi, boshqa bo'ladi. Kir yig'iladi, tozalashga ketadi. Endi kaseta bo'lgandan keyin u aylangandan keyin uni o'zini ishlash vaqti bor, hammasini mexanizm tezroq ishdan chiqardi. Hozirgi texnikalarimizni hammasida endi xotirasiga, o'sha fleshkaga yozayotganligi uchun o'sha bizda o'sha mexanizm, lenta protezi mexanizmi yo'q. O'sha mexanizm bo'lmaganligi uchun bizda ancha ishimiz yengillashdi-da, o'sha ko'p vaqtimizni ta'mirlashda o'sha mexanizmni sozlashga, mexanizmni nastroyka qilishga uni juda ancha vaqt kerak bo'lgan. Bitta kamerani, bitta galovkasini almashtirish uchun 2-3 kun vaqtimiz ketib qo'ygan, payti bo'lgan. Har xil o'zimizni
ölçü asbablar bilan teşhirimizga to'g'ri kelgan. Kastaga yozganimizda kastani ölçü vaqti bo'lardi. 30 minut, 40 minutda tugirdi. 32 minutda tugirdi kasta. Uch boshqa kastani almashtirish kerak. Hozir xotirasiga yozayotganimda u 10 soat, 15 soat ham yozadi. Endi shunaqa bo'lgandan keyin bizga osonroq bo'ldi ta'mirlash. Lekin o'ziga yarasha, nima desam bo'ladi? Talab kuchaydi. Talab kuchaydiki qanaqa? HD, Full HD formatga o'tganimizdan keyin agarda azgina fokusi, kamera fokus kelmay qolsa yoki bir qanaqadir azgina bir nuqson bo'lsa bilinib qoladi ham bo'ldi. Odamlarning uyidagi televizorlar ham misolchi ko'rsatish darajasi juda yuqori bo'lib ketdi. Televizor katta bo'lgan sari aniga nuqsonlar ham o'sha ko'rinib qoladi. Shuning uchun borgan sari texnika rivojlanyapti. Endi masalan yuqorida ham eslatib o'tdik, ko'p gapiryapmizki, mana bu hozir kameralarni qarasangiz, deyarli avvalgi bir fotoapparat degan. Fotoapparat kamera. Mukammal hozir efirga berish mumkin bo'lgan tasvirni yaratib bera oladi. Lekin u zamondagi o'sha katta bahaybat ko'rsatganlarimiz bor-ku, kameralar sifat darajasi shu kichkina kamerachalik bo'lmagan. Endi uni imkoniyati biror joyga yetaklab borish uchun albatta yonida hali kabel mister bo'lardi. U kabelni ko'tarib yurardi. Yo'qman bu yoqqa kamera quvvatga ulangan kabel. Lekin ba'zi holatlarda o'sha kabel tez bo'ladigan bo'lsa, haligi kabel misterni imkoniyati bo'lmay qolsa kamera shlankaga urilardi, g'ildiraydi. Deb urilishga tasvir hali silkinib ketardi. Ulardan misol kabel misterlar operatorlardan cho'chib turishadi. Bu qadimdan qolgan gap. Qanday o'tiramiz, nima qilamiz? Yoki birortasi ortiqcha gapirsa, masalan, operatorlar ham ushib tashlardi. O'sha yerda studiyada eshitirish paytidagi o'sha joyini haliga nima deydi, egalari deymizmi? O'sha operatorlar bo'lgan. O'sha operatorlarning gapi kim? Mashinada siz jinsi hamma jim bo'lardi. Yoki eshik bir paytlarda taqillab ochilib kelib qolardi-da, yana odamni bilmasdan. O'sha paytda operatorlar bir-biri bilan faqat imo ishora bilan. Ularning qo'lida mana hozir bularga o'xshagan naushnik, u paytda naushnik katta bo'lardi. Naushnik taqib olib turib, tepadan gapiradi. Oy, birinchi, buni ikkinchi otini bilgansa, otini bo'lmasa nomer bilan aytadi. Hozir bu anaqamiz, mana imkoniyat, texnik imkoniyat nihoyatda yuksak darajaga yetdi. Mana endi hozir qarang, dunyoni istagan nuqtasi bilan istagan joyingizda turib telefonni ko'rib gaplashish. A telefonni o'zi endi buni qarangki, unda tasvirni ko'rinishini tasavvur qiling. Bizani o'sha paytdagi xalq mana masalan 55-chi, 60-chi yillargacha yashab o'tgan odamlar bu anaqalarni bilmadi. Bu texnikani bu qadar rivojlanishi. Mana hozirgi kun kelib texnika kosmosdan, oydagi tasvirlarni olib ko'rsatib turibdi odamlar. Bu demak texnika. Texnikaning sharofati. Sharofati. Demak, mana shu texniklar, muhandislar sababli bugungi kunda ham teleko'rsatuvlar sifatli ravishda efirga uzatilmoqda va albatta mana shu fursatdan foydalanib O'zbekiston televideniyasidagi barcha texnik xodimlar, muhandislarni ishlarida omad tilab qolamiz. Ularning mehnatlari biz uchun beqiyos. Ba'zi vaqtlar bo'ladiki, biz boshlovchilar haqida, rejissyorlar haqida yoki bo'lmasam, televideniyani boshqa bir fidoylar haqida ko'p gapiramiz. Lekin afsuski, muhandislar, mana shunday texnik ustalar haqida biz ba'zida unutib qo'yamiz. Albatta, ularni ham unutmasdan mehnatlarini qadrlashimiz va ularga ham javoban biz jurnalistlar sifatli ko'rsatuvlarni efirga uzatishimiz lozim. Do'stlar, shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Yana efirda uchrashguncha xayr.